kongress u xuddi olovga o'xshaydi. Ba'zida u qo'rqinchli qul, ba'zida esa u xavfli xo'jayin. George Washington Amerika Qo'shma Shtatlarining eng birinchi prezidenti. Biz hozirda sizlar bilan, qadrli do'stlar, Amerikada, aynan Washingtondamiz. Ushbu joy aynan Amerikani poytaxti deb hisoblanadi. Bu yerda esa ko'rib turganingizdek, Washingtonning eng katta bir, eng asosiy bo'lgan yuragi, ya'ni Kapitoliy. Mana shu Kapitoliyning tarixini men sizlarga yetib bermoqchi edim, lekin Kapitoliyning tarixini aytishdan oldin unga hozir birinchi yetib olaylik. Washingtonda ko'p marta bo'lganman va har safar kelgan paytimda bitta narsaga hayron qolamanki, bu yer alohida bir davlat ichida davlatga o'xshaydi. Bu yerdagi odamlar ham boshqacha, bu yerdagi sayyohlar ham boshqacha. Albatta, men hozir Nyu-Yorkda yashayman va ba'zi birovlar mendan xafa bo'ladi hamisha, men Nyu-Yorkni qishloq deb aytasam. Mana qishloqim deyman. Chunki farq juda ham katta. Masalan, agar siz Nyu-Yorkda yashayotgan bo'lsangiz va ingliz tilini bilmasangiz, u muammo emas. Chunki Nyu-York aholisining 50%dan oshiq bo'lgan aholisi ingliz tilini bilmaydi. Washingtonda esa unaqa emas. Va boshqa shtatlarda qolaversa. Chunki bu yerda ingliz tilini bilish shart. Ish masalasida ham, o'qish masalasida ham, boshqa masalalarda ham. Qolaversa, mana Washington. Washingtonni o'z vaqtida 1935-yilda bu yerga Sovet Ittifoqidan ikkita mashhur satirik yozuvchi jurnalistlar kelgan. Ilf va Petrov. Har bir shtatni ular ko'rib chiqishgan va har bir shtatga izoh berishgan. Juda bir qiziqarli kitob, agarda o'qimagan bo'lsangiz, men tavsiya qilaman. Adnitajna Amerika, ya'ni bir qavatli Amerika degan kitob. Ular Ilf va Petrov mana shu yerga Washingtonga kelishgan paytda o'z kitoblarida shunday yozishgan. Biz Washingtonni ko'rdik-ku, xuddi bir Berlinga, Venaga, qolaversa Varshavaga o'xshatdik. Bilmadim, lekin menimcha Ilf va Petrov ozgincha adashishgan bu masalada. Chunki aytib o'tilgan uchala poytaxtda ham bo'lganmi? Varshavada ham, Venada ham, Berlinda ham, Washingtonga umuman o'xshamaydi. Washington baribir boshqacha. Mana hozirda Kapitoliyga yaqinlashdik. Kapitoliy bu, buni oldin aytib o'tganimdek, butun Amerikani yuragi deb hisoblanadi. Prezidentdan ko'ra ko'proq bo'lgan vakolatlar aynan Kongressda. Mana Kongress aynan shu yerda o'tiradi. Mana ko'rilishi qanaqadir bir Iso payg'ambar bilan bog'liq bo'lgan aksiya bo'layotgan ekan. Bu narsani tushunmaymiz va tushunmaganimiz ham to'g'ri. Yuringlar, davom etamiz. Thank you. Marhamat. Mana Kapitoliy. Ushbu binoga e'tibor beringlar. Endi bundan oldin masalaga ko'plab davlatlarni ko'rsatganman va shaxsan o'zim bu binoni birinchi marta ko'rganimda, ayniqsa mana bu kupolni ko'rgan paytimda, nima bilasanmi, mana esladim. Italiyaga, Rimga borgan paytda, Vatikanga borgan paytimda, o'sha yerda Avliyo Pyotrni ibodatxonasi, Sobor Svetog Petra. O'shani masalan men tasavvur qildim. Yoki Parijdagi mana bu invalidlar qarorgohi bor, qasri bor. O'shanga o'xshatdim. Lekin ko'pchilik haqiqatan ham buni tarixiy nuqtai nazardan o'qib ko'rdim. Eng asosiy bo'lgan g'oya aynan shu Vatikandagi Avliyo Pyotr ibodatxonasini, demak, proyektini bu yerda ishlatishgan ekan. Mana shu kupolni chiroyligini e'tibor bersanglar, mana shu tepadagi bo'lgan ozodlik haykali bilan birga. Marhamat. Mana shu eng asosiy joylarni hozir ko'rsatamiz. Marhamat, o'sha joylarni ko'ringlar. Bir
1793 yılda bu Kapitoliyenin en birinci taşını koyu bergen insan Amerika'nın birinci prezidenti George Washington bugün. Şunakin kuruluş işleri başlangan ve neticede 1800 yılda bu yerge hali kuruluşu tüketilmegen binaga Amerika'nın demek kongresi kelip manuş yerde demek barca kararlarını çıkartışı hareket kılışadı. Lekin Britanyalikler uşbu karargahını yandır varışadı. Lekin şunge karamastan kuruluş işleri devam etadi. Men e'tiboringizni mana shu kupolga qaratmoqchiman. Tepadagi mana shu kupolni ko'rasizmi? Juda ko'p pantala bu kupol o'zgargan. Kupolning tepaligi o'zi 87 metr. Faqat kupolni o'zi. Og'irligi esa 4 tonna. Endi bu binoda mana shu binoda buni oldin aytib o'tganimdek prezidentdan ko'ra bu yerda kongressda vakolatlari ko'proq. Shuning uchun bu yerda mana ichkariga e'tibor beringlar, har qanday mana haykallar turibdi. Buni stili o'zi mana shu umumiy stili bu qadimgi Yunonistondagi o'sha stil deb hisoblanadi. Ba'zi birlar aytadiki, Parfenon degan bilasizlar mashhur bino bo'lgan, o'shani stilidan ham olingan. Mana marhamat. İçide 540 ta xona bor. Tepadagi esa haykal ozodlik haykali, 6 metrli ozodlik haykali. Marhamat, sizdan so'rab bo'ladi. Bu bino qurilayotgan o'sha qurilishni o'sha boshlash kerak bo'lgan paytda 1792 yilda konkurs e'lon qilinadi bu yerda butun Amerika bo'ylab. Kim o'sha g'olib bo'lsa, kim proyekti g'olib bo'lsa, o'shanga demak $500 beriladi va mana shu Washingtonning o'zida bir uchastka yer beriladi deb demak o'sha g'olib aniqlangan bo'lish kerak edi va o'sha paytda juda bir 16 ta ish kelgan, lekin har o'sha mashhur bo'lgan arxitektorlar tomonidan, lekin hech qaysi ishga demak ish yoqmagan. George Washingtonga bir havaskor inson bo'lgan, o'sha havaskor bir arxitektor ishini ma'qullashgan, chunki u o'zida o'sha buni oldin aytib o'tganimdek, Rimdagi, Vatikandagi Avliyo Piotr ibodatxonasi hamda o'sha Parijdagi invalidlar sobori, demak o'sha qarorgohini, demak proyektlarini olib harakat qilib, mana shular asosida ushbu proyektni yaratgan. O'zi Kapitoliyni joylashgan joy juda ham qiziqarli, chunki aynan shu yerning o'zida dunyodagi eng katta kutubxona, ya'ni Kongress kutubxonasi mana shu yerda. Bu yerda, demak, Lincoln memorial kompleksi, bilasizlar, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentini, Washington, George Washingtonning monumenti. Ya'ni menga nimasi yoqadi juda ham Washingtonda, juda ham bir uncha katta bo'lmagan joy va bemalol o'sha mashinasiz yursangiz ham hammasini aylanib, har qanday bo'lgan o'sha tarixiy obidalarni bemalol ko'rib, tomosha qilib ketishingiz mumkin. Agarda bu yerga kelmoqchi bo'lsangiz, bir kunni o'zi yetadi mana shu asosiy joylarni ko'rishga. Demak, mana shu kongress to'g'risida, ya'ni Kapitoliy to'g'risidagi videorolik sizlarga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, iltimos laykinglarni ayamanglar va buni oldin bir yaqin do'stim aytib o'tdiki, layk qo'ymaganda telefoni portlab ketsin. Men buni sana aytmayman, lekin men o'ylaymanki, shunday ham layk qo'yasizlar. Demak, mana shu tepadagi ozodlik haykali, mana shu kupola to'g'risida, mana shu barcha videoroliklar agar sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos o'sha layklarni albatta qo'yib qo'yinglar va YouTube'dagi Mr. Otabek TV kanaliga obuna bo'lasizlar degan umiddaman. Bu yerda, Washingtonda nimani yana ko'rmoqchisizlar, iltimos sharhlarda qoldiringlar. Salomat bo'linglar, Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda ko'rishguncha. Figo lo scoiattolo! Ma guardalo! Ma me lo mangiare!